Assalomu alaykum do'stlar. Namangan viloyati Chortodamiz. Guliston. Guliston qishlog'imi, Guliston ko'chasimi shunaqa. Xullas, ko'pchilik eshitgan, yaqin ishga tushgan. Qancha bo'ldi ishga tushganiga? Aka, shu bu yil oynali bo'lish. Aha, shu bu yil oynali bo'lib yaqin ishga tushgan. Oynali ko'prik. Biz endi Xitoyda yoki chetdagi boshqa davlatlarda ko'rganmiz. Oynali ko'priklarni mana O'zbekistonda ham. Adashmasam birinchi O'zbekistonda. O'zbekistonda birinchi oynali ko'prikda mana yuribmiz. Tegimizda dahshatli ekan. Aytsariga qaraganda har bitta oynasi 400 kilo ko'taradi. Umumiy ko'prikni og'irlik ko'tarish kuchi 5 tonna ekan. Hozir mana bilmayman, 8 ta 10 ta odam o'tib ketyapti, lekin yaxshigina lopillar ekan. Bitta men e'tibor qaratgan jihatim, mana bu chetidagi ushlaydiganlari juda ham past ekan. Shu jihatdan ozgina xavfli deb ko'rindi. Menimcha ushlashga mo'ljallangan bo'lsa kerak. Xo'p, mana yuraveramiz sekin. Lekin yaxshigina adrenalin beradigan narsa ekan. Yo'g'ini ham ko'rsatishingiz mumkin mana. Ketdik, yurib ketaveramizmi? Yuraveramiz. Ha? Ketdik. Hop. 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 Vau, lekin yaxshigina lopillar ekan. Hali ya yaxshigina qilsinlar ekan. Eng qizig'i Xitoydagi shunaqa ko'priklarda yurganda yotib olib yig'laydiganlar bo'lardi, bekor yig'lamas ekan. Xullas, u yoqqa shunaqa borib, shunaqa qaytiladi. Qaytadigan bo'ladi, ha? Xullas, O'zbekiston bo'ylab sayohat davom etadi. Kuzatishda davom eting. Mana shunaqa qiziq, noyob kadrlarni sizlarga taqdim qilishga harakat qilamiz. Siz o'tirgan joyingizda ofisda, uyda bemalol bunaqa riskga kirmasdan, lekin shuni his qilgan holatda kuzatishingiz mumkin bo'ladi. Orqada mana kelishyapti. Maqlan, o'tamizmi? Ketdik. Bo'ldi, biz o'taveramiz. Sizlar kuzatishda davom eting.